assalomu alaykum. Virtual edu tarkibidagi intensive English grammar kursimizning navbatdagi darsiga xush kelibsiz. Demak, bugungi darsimiz adjective, ya'ni sifat haqida. Boshladik. Adjective. Xo'sh, bugungi darsimizda nimalarni qamrab olamiz? Birinchi bo'lib, what is adjective? Ya'ni sifat nima degan savolga javob topamiz. Undan keyin different types of adjectives. Sifatning turlari. Linking verbs haqida ham ma'lumot olamiz va oxirida order of adjectives, ya'ni sifat tartibini o'rganamiz. Ya'ni gapda bir nechta sifat keladigan bo'lsa, ularning qay tartibda kelishi. Demak, adjective nima? Adjective sifat bo'lib, qanaqa so'roqlarga javob bo'lib, otni tasvirlab beruvchi so'zlardir. Ya'ni sifat bu qanaqa so'roqqa javob bo'ladi. Misol uchun clever student, aqlli talaba. Qanday talaba? Aqlli talaba. Beautiful flower, chiroyli gul. Xo'sh, qanday gul yoki qanaqa gul desak, chiroyli gul. Classic music, qanday musiqa? Chiroyli classic music, ya'ni classic. Xo'sh, keyingi narsamiz bu types of adjectives, ya'ni sifatning turlari. Xo'sh, o'zimizda sifatning juda ko'p turlari mavjud, undan ortiq, lekin asosiy 4 ta turini bilib olsak yetarli. Demak, ushbu 4 ta turni ham tushunish oson bo'lishi uchun ikkita qismga ajratib olamiz. Ya'ni gapda kelish o'rniga qarab va ma'nosiga qarab. Demak, sifatlar gapda kelish o'rniga qarab ikki turga bo'linadi. Bular attributive va predicative. Ma'nosiga ko'ra yana ikki turga bo'linadi. Bular fact va opinion. Xo'p, bular haqida endi to'liqroq ma'lumot olamiz. Demak, boshladik. Attributive va predicative adjective. Attributive adjective bu aniqlovchi sifat bo'lib, to'g'ridan to'g'ri otdan oldin keladi. Ya'ni noundan oldin keladi va uni tasvirlab keladi. Misol uchun oladigan bo'lsak, she is beautiful girl. Beautiful bu sifat, chiroyli degan. Girl bu noun, ot, qiz bola degan. Demak, bizda sifatimiz noundan oldin kelyapti va uni tasvirlab kelyapti. Bunday holatda bu attributive adjective deyilar ekan, ya'ni aniqlovchi sifat. Xo'p, davom etamiz. Jack have good friends. Jackning yaxshi do'stlari bor. Demak, bizda good sifat, friends noun. Good friends. Qanday do'stlar? Yaxshi do'stlar. Demak, good degan adjectiveimiz friends degan otdan oldin kelyapti va uni tasvirlab kelyapti. Xo'p, Sue likes red apples. Sue qizil olmalarni yoqtiradi. Xo'p, olmalar degan noun bor, red degan sifat bor bizda. Demak, red olmalardan oldin kelyapti va uni rangini tasvirlab kelyapti. Xo'sh, davom etamiz. Predicative adjective. Predicative adjective bu tasdiqlovchi sifat bo'lib, gapda kesimdan keyin keladigan sifatlardir. Ya'ni gapda kesim, predicate o'z nomi bilan ham anglatadi. Predicative adjective bu predicatedan keyin keladi va subjectni tasvirlab keladi asosan. Xo'p, misolda ko'raylik. Demak, Tim is strong. Xo'sh, bizda adjectiveimiz strong, kuchli degani. Tim subject, Tim kuchli. Xo'sh, oldingi darsdan ko'rgan bo'lsangiz, biz to be fe'li bilan tanishganmiz. Demak, to be fe'li bizda predicate. Tim kuchli. Xo'sh, bizda kuchli degan sifatimiz subjectni tasvirlayapti, ya'ni Timni. Xo'sh, bunday holatda agar mana bu sifatimiz gapda predicatedan keyin kelsa, bu tasdiqlovchi hisoblanadi. Ya'ni verbdan keyin keladi. Xo'p, keyingi misolimiz. Joe looks sad. Joe xafa ko'rinadi. Xo'sh, bizda Joe sifat, subject, looks bu predicate,
sad, xafa. Xo'sh, Joe xafa ko'rinadi. Demak, bizni xafa degan so'zimiz Joe'ni tasvirlab kelyapti. Look degan verbimiz esa o'rtada predicate vazifasida kelyapti. Hop, keyingi misolimizni ham xuddi shunday. And seems happy. Seem degan tuyulmoq, happy xursand. Anna xursand tuyulyapti. Yoki ko'rinyapti degan ma'noda ham kelishi mumkin. Demak, bizda Annani xursandligini biz tasvirlab ketyapmiz, ya'ni sifat bilan. Xo'sh, endi sizlar bilan yana ko'rib chiqadigan narsamiz ushbu fe'llar haqida bo'ladi, ya'ni mana bu predicatlarimiz. Predicative adjectivelar bilan keladigan fe'llar. Hop, ingliz tilida ushbu fe'llar linking verbs deyiladi. Ya'ni linking, bog'lovchi fe'llar. Xo'sh, demak, ular o'zi nima? Linking verbs sifatni subjectga bog'lab keladi. Ya'ni bizda predicative sifat bor, uni subjectga bog'lashimiz kerak. Yoki boshqa otga ham bog'lashimiz mumkin. O'rtada qandaydir verb bo'lishi kerak. O'sha verb esa linking verb hisoblanadi. Xo'sh, linking verblar doim otni sifatga bog'laydi va o'rtada keladi. Demak, misol ko'radigan bo'lsak, xuddi hozirgidek he is tall. Bizda to be linking verb hisoblanyapti. Tall esa sifat, he subject. Demak, subjectni sifatga bog'layapti is. Xo'sh, davom etamiz. You seem sad. Siz xafa ko'rinasiz yoki tuyulasiz. Xo'sh, demak, you subject, sad sifat, adjective va bizda linking verb seem. He became fat. Xo'sh, fat degan bu semiz degan. He, u subjectimiz. Xo'sh, became degani bo'lmoq degani, ya'ni u semirib ketdi ma'nosida keladi. Xo'sh, bizda linking verb become, sifat fat va he subject. Keyin gapda she acted like a teacher. Xo'sh, bizda like a teacher deyarli to'liq sifat bo'lmasa ham sifat vazifasida kelyapti, ya'ni like xuddi degan so'zimiz bilan. Xo'sh, ushbu holatda ham act deganimiz bizda linking verb hisoblanyapti. You appear happy. Siz xursand ko'rinasiz. Demak, bizda siz subject 3 2 1. Davom etamiz. Bizda linking verblarning ro'yxati, list of linking verbs. Hop, bundan keyincha ko'proq to'plashga harakat qildik. Hop, bu men bilgan hammasi linking verblar. Ya'ni bular xuddi yuqorida aytganimizdek sifatlarni, ya'ni predicative sifatlarni subjectga bog'lab keladi. Hop, bular be bo'lmoq, become bo'lmoq, seem tuyulmoq, hear eshitilmoq, taste ta'm bermoq, smell hid bermoq, look ko'rmoq, sound eshitilmoq, bu ham feel tuyulmoq, act harakat qilmoq, appear ko'rinmoq yoki tuyulmoq ma'nosidan kelishi mumkin. Stay qolmoq, turn o'zgarmoq, remain aynı holda saqlamoq yoki qolmoq, grow o'smoq, get olmoq. Ushbu fe'llardan keyin ham siz sifat ishlatsangiz bo'ladi. O'zi linking verblarning asosiy maqsadi ham shu, ulardan keyin biz sifat ishlata olamiz. Xo'sh, bizda keyingi ikkita turimiz bu fact and opinion adjectives. Ya'ni fakt va fikr sifatlari. Xo'sh, fact adjectives aniq ma'lumotlarga tayangan sifatlar. O'zi nomidan ham ma'lum, faktga tayangan sifatlar bu fact adjectives. Misol uchun, red car, mashina qizil, qizil mashina. Hop, biz ushbu mashinani qizilligini aniq bilamiz. Bu fact, hech kim buni o'zgartira olmaydi. Yonsa, triangle window, ya'ni burchak shaklidagi deraza. Hop, buning shakli aniq, fact, hech kim buni o'zgartira olmaydi va u triangle. Hop, metal suit. Hop, metal kostyum. Ya'ni hop, ushbu kostyumimiz metaldan. Hech kim buni material yoki matodan qilib o'zgartirib qo'ymaydi.
Xo'sh, Japanese technology, ya'ni Yapon texnologiyasi. Xo'p, ushbu narsa ham aniq fakt hisoblanadi. Chunki bu millatdir. Ya'ni biror kimdir fikri bilan bu narsa o'zgarib qolmaydi. O'zi fact adjectivelar o'zi mana shu maqsadga xizmat qiladi. Ya'ni kimnidir fikri bilan fact adjective hech qachon o'zgarib qolmaydi. Bu aniq haqiqatga tayanadi xolos. Va buni opposite sifatida bizda opinion adjective bor. Bu kimnidir fikriga asoslangan sifatlar. Ya'ni kimdir o'ylaydi, mana shunday deb. Ularga ko'proq odamlarning shaxsiy fikrini olsak bo'ladi. Misol uchun strong animal, kuchli hayvon. Misol uchun kimdir she'rda kuchli hayvon desa, kimdir ayolda kuchli hayvon deydi. Bu hammani o'zini fikriga bog'liq. Xo'sh, keyingisi clever boy, aqlli bola. Misol uchun kimdirga matematikani bilgan bola aqlli bo'lishi mumkin, yoki kimdirga ingliz tilini bilgan aqlli bo'lishi mumkin, kimdirga ITni bilgan aqlli bo'lishi mumkin. Shuning uchun hamma uchun bu har xil va opinion adjective'ga kirib ketadi. Beautiful place, demak go'zal joy. Hop, go'zallik hamma uchun har xil narsadan namoyon bo'ladi. Shuning uchun bu ham hammani o'zini fikriga bog'liq. Hop, demak, ushbu ikkita turimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi biz so'nggi qismimizga o'tamiz, ya'ni order of adjectives, sifat tartibi. Xo'sh, agar gapda bir nechta sifatlarni ishlatmoqchi bo'lsangiz, ular tartib bilan kelishi kerak. Ya'ni quyidagi tartibda. Agar ushbu tartib buzilsa, demak siz sifatlardan noto'g'ri foydalangan bo'lasiz. Xo'sh, birinchi o'rinda nima kelishi kerak? Birinchi o'rinda size, ya'ni razmer kelishi kerak. Razmer. Xo'p, e'tibor berib qo'yamiz, bu yerda length ham mavjud. Length ya'ni uzunlik. Size ga uzunlikni ham qo'shib ketamiz. Xo'p, misol uchun long, uzun degan. Big, katta, small, kichik, gigantic degani bu juda ham katta, gigant. Xo'sh, ikkinchi o'rinda qaysi? Bu ikkinchi o'rinda general description, boshqa nomi opinion, yuqorida ko'rgan sifatlarimiz. Beautiful, wise, clever, good, shu turdagi sifatlar gapda sizedan keladi. Ya'ni chiroyli, dono, aqlli, yaxshi. Keyingi o'rinda age, ya'ni yosh. Age deganda ko'pchilik adashib ketishi mumkin, faqatgina odamning yoshi yoki biror narsaning yoshi emas, bundan tashqari qari yoki yosh degan so'zlar ham age'ga kirib ketadi. Hop, inclusive, little deb yozib qo'yamiz, ya'ni little'ni ham o'z ichiga oladi. Xo'sh, little ham kam degani bo'lishi mumkin, ham u kichkina degan ma'noda kelishi mumkin. My little brother deydi, mening kichkina ukam. Xo'sh, bunga young, old, mature, little, ancient deb qo'yamiz, ya'ni young yosh, old qari, mature voyaga yetgan, little kichkina, ancient bu qadimiy. Bular hammasi yoshga kirib ketdi. Endi biz yoshdan keyin shape ishlatamiz, ya'ni shakl. Hop, shaklimizning ichiga width, ya'ni kenglik ham kirib ketadi. Shuni ham bilib olinglar. Ya'ni length size ga olgan bo'lsak, width shape ga olamiz. Hop, round, ya'ni yumaloq, triangle, uchburchak, wide, keng, narrow, tor degan. Bular hammasi shape ga kirib ketadi. Xo'sh, keyingi o'rinda color. Color ancha oson, hammaga rang, bu rang shape'dan keyin keladi. Ya'ni black, red, white, orange, hokazolar. Hamma ranglar shape'dan keyin ishlatish kerak. Agar mana shu sifatlar ko'p bo'lsa. Xo'sh, keyingisi material, ya'ni material. Xom ashyo, o'zbek tilida xom ashyo. Demak, misol uchun plastic, wooden, iron, gold. Plastik bu plastik, wooden bu yog'och, iron temir, gold oltin. Hop, ushbu sifatlar gapda colordan keyin keladi. Keyingi o'rinda origin. Origin bu kelib chiqish yoki millati deb bilib olishimiz mumkin.
Misol uchun Chinese, Xitoy, Roman, Rim, English, ingliz, Uzbek, ushbu sifatlar materialdan keyin keladi. Agar gapda ushbu sifat yuqoridagi sifat turlari. Oxirgisi bu purpose, ya'ni maqsad degani. Bu nimani bildiradi? Bu narsalarning maqsadini yoki insonlarning ham bo'lishi mumkin, lekin kamdan kam asosan narsalarga ishlatiladi. Demak, nima maqsaddaligini ko'pchilik o'ylashi mumkin, narsada maqsad bo'ladimi? Bu o'sha narsani nima maqsadda qurilgani yo nima maqsadda yaratilgani, nima maqsadda joylashtirilganini ko'rsatib beradi. Misol uchun oladigan bo'lsak, swimming pool. Pool bu hovuz, havza. Swimming suzish. Ya'ni suzish havzasi. Bizda hovuzni yoki havzani nima maqsadda qurilganligini ko'rsatib beryapti. Ya'ni suzish uchun mo'ljallangan havza. Yo bo'lmasam walking path. Path bu yo'lak. Yo'lak nima uchun qurilgan? Bu yurish uchun. Ya'ni nima maqsadda path bo'lsa, o'shanisi bizda purpose hisoblanadi. Va u sifatlar, boshqa sifatlar bilan ishlatilganda eng oxirgi o'rinda keladi. Xo'sh, demak, bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, shu joyda darsimiz tamomlandi va sizlar bilan keyingi darsda ko'rishguncha qolamiz. See you in the next lesson.